Selamun aleyküm dostlar, buradalar, yaşamışlar. Bugünkü video rolümüz, dostlar, Optimus katyolumuz, Thermafor kampanyanın ki Optimus katyollardan oladı. Yani 30 kW, 25, 20, 16, 12 kW'lik. Yani 120 kvadrat metre, 160 kvadrat metre, 200 kvadrat metre, 250, 300 kvadrat metre de stadyon katyollarımız bulan dostlar. Aldığım video rolüllerimizde pragmatik, hidravlik, bunlar reklam akıllık. Yani elektrikli katyollarımız var dostlar. Katyollar, biberler köp, zota kampanyalar ki var dostlar. Parboçkamız var. Kim gerek olsa ben şimdi parboçkalar, piçkeler hamasdan var dostlar. Hop, bunlar diye mi abzor kılayımız. Dostlar, bu pragmatikimizde karakteristikasını aytib o'tib ketsek, bir boshdan boshlasak, mana shu 30 kilovatligimiz, mana gaz garelkamiz var. Yani bu gaz garelkamiz gaz bor joylarga qo'yilsa yani ham zo'r xizmat qiladi. Asosiysi ko'mir o'tinga. Xo'p, bu avtomatik o'chib yonadigan gaz garelkamiz do'stlar. Yani gradusga qo'yilsa o'zi pasayib o'chib yonaveradi. Nihoyatda zo'r ishlab chiqarilgan gaz garelkamiz. Bunu olib tashlasa, gaz yo'q joylarda bu olinadi. Qopqog'i yopilib, ko'mir o'tinga bemalol ishlaveradi do'stlar. Mana ichki ko'rinishi. Qozonlari ham nihoyatda chiroyli, katta. Xo'p, buni ichiga 40 kilogrammgacha ko'mir sig'adi do'stlar. 35-40 kilogram. 35 kilogramni bir sutkasiga 35 kilogram rasxod qiladi do'stlar. Uyda utuplitiga qarab rasxod qiladi, ya'ni utupliti yaxshi bo'lmasa 40 kilogram rasxod qilishi ham mumkin. Xo'p, endi buni komplekt ichida termoregulyator tegasi bor, ya'ni mana shunday zanjir orqali kirishkasini ochib yopib ishlaydigan termoregulyator bor. Komplekt ichida 6 kilovat tenti bor. Dimoxod zasyonkasi bor. Xo'p, o'ziga mana gradusnik yopishtirilgan zavodskoy. Issiqlikni bemalol katyolda ko'rib tursa bo'ladi. Gaz yo'q joylarda bemalol ko'mir bilan ishlatsa bo'ladi. Tenti bor. Tentini ham shunday mana ko'rinib turgandek regulyatorimizda qo'yiladigan bo'lsa, avtomatik tentni o'chib yonib ishlasa nihoyatda zo'r bo'ladi katyol bilan birga. Ya'ni ko'mir yonib turgan ko'mir masalan solgan ko'miriz ozayib tugagan sari gradusga buradizmi? Masalan mana shunday 70 gradusga buradiz, 70 gradusda yonib tugayapti. 60 gradusga tushib borgan sari o'sha avtomatik tok qo'shadi. Sistemadan hech qachon suv sovib qolmaydi. Yana zapravka qilib bemalol olovni yoqib kuchaytirganda 70 gradusga ko'tarilganda avtomatik tok o'chadi. Mana shunday regulyator bilan qo'yish kerak. Termostator bilan. Bu ham mana Zota kompaniyaniki, nihoyatda zo'r ishlab chiqarilgan. Xo'p. Shunday podacha obratkalari, mana obratkasi ikki yonda do'stlar, o'ng tesi bor. Bu yoqdan obratkasini oladigan bo'lsa, nargi tarafiga tent qaytariladi. Bu yoqdan olinadigan bo'lsa, yoqqa tent qaytariladi. Termoregulyatorimiz bu yondan keladi, ya'ni zanjir orqali ishlaydi. Xo'p, podachamiz yonda, orqada mana burchakda dimoxod zasyonkamiz, ya'ni buni o'tni yoqvaguncha ochib qo'yib yoqiladi. Yoqilgandan keyin yopib qo'yiladi. O'zi havoni qisib uzoq vaqt yonadi, yoqadi o'shanda ko'mirni. Xo'p, shunday 35-40 kilogram rasxod qiladi sutkasiga bu katyolimiz. 30 kilovatlik, 300 kvadrat metr. Endi bu 25
250 kvadrat metrimiz istadi. Bu ham xuddi o'shanday. Buni rasxoti ozroq unga qaraganda 5 kilogram ozroq rasxot qiladi. 30-35 kilogram sutkasiga rasxot qiladi. Xarakteristika hamma yoqqa bir xil. Va alaykum assalom. Xo'p, bunimiz 25 kilovat, ya'ni 250 kvadrat metrni istadi. Bu ham xuddi shunday. Gaz garelkamizni olib, bemalol ko'mir bilan ishlatsa bo'ladi. Gaz bor joylarda shunday gaz garelka bilan ishlatgan nihoyatda zo'r. Bu gaz garelkalarimiz hozir trendda zo'r. Gaz bor joylarda nihoyatda zo'r xizmat qilyapti. Xo'p, buni ham mana ichida hammasi komplekt ichida. Boshqa aytgan o'tgandek, hamma yo'g'i mana shu bir xil bular katta. Faqat katta kichik. Xo'p, bunimiz 16 160 kvadrat metrlik. Bu ham xuddi shunday. Bu hammasi 5 kilogramdan rasxot kamlik boraveradi. Bunimiz mana 30-25 kilogram atrofida sutkasiga ko'mir rasxoti bor. Xo'p, bunimiz 25-20 kilogram sutkasiga rasxot qiladi. 120 kvadrat metrda istadi. Nihoyatda ixchamgina, kichkina joy. Masalan, kimlarning uyi 4 xona bo'ladi, 80 kvadrat, balkim 60 kvadrat bo'ladigan joylarga ham nihoyatda zo'r tushadi bu. Uyni utuplitiga qarab rasxot qiladi do'stlar. Masalan, 20-25 kilogram rasxot qiladi degan utupliti zo'r bo'lsa, bir sutkaga asha rasxot qiladi. Utuplit yaxshi bo'lmasa 5 kilogram ko'p rasxot qiladi. Mana shunday katta yo'llarimiz bor. Xudo xolasa kanalga obuna bo'lmaganlar bo'linglar, santexnikaga xos ishlarimiz, katta yo'llarimiz hayotda ko'p. Aloqaga chiqinglar, shunday katta yo'llar kerak bo'lsa. Do'stlar. Bemalol aloqangiz qanday bo'ladi? Telegram silkalarida ham qoldirib qo'yamiz. Aman bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.